ve kırıp gitken gelip iki saat buldu ya. Hani bir makale yatken buluşu mümkün ha. Odan bir takat bulup getiriyor ha. Ha oylamaydı mı bir yerde iki kat ayollar kegen. Uzağa bir joyda oturur muydu? Yok ki onun neden turup hem uzağa turur muydu? Oylasa bu muydu mi ha? Bir... Cahdeyiz çıkmazsa, ben uzun yakışık sıkıl yapmam. Kala verse hazır bunlar çıksa, onlardan kim biz kıramız? Ay, ne mi pişirlep yapırasız? Ya, biz kuruk turganımız yok, pulunu dolap koyganımız. Uff. Hoş, Mirzabekova, Saodat. 1996 yıl, 6 iyul. Doğru mu? Ha. Hoş. Yallıqlanış var. Şamalla diz mi? Ha, az gene. Şamalla gendiler, doğru. Kandı doğrular kabul kıldılar. Endi iki kat odam hadab dori ichaveradimi? Shuning uchun haligi o'tli damlamalardan ichgan edilar. Ha, ko'rinib turibdi o'tli damlamalar ichganlari. O'sayotgan bolaning muhiti ham o'zgargan. Lekin shamollash hali ham bor. Endi menga qarang. Oğul mu ya kız mı? Vay hala başa ya. Hüttü o zizgi okşagen kakılda kız. Kız? Yani kız mı? Vay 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 vay. Ne gireyiz? Ahir kursan bulayım. Kaçı insanlar tırnak kız var. Kız mı? Oğul mu? Umru bulan derken borsan. Şimdi bu oğlum davamsız kop gitmedi mi iman da? Vay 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 vay. Yok hala paşa. Bu da halası oğluyuz. Davamsız kalmaydı. Nasip bolsa, kelininiz sağlam bolsa, pahlavan diye oğullar nem tuğu beredi. Lekin, nam yürengiz bulan kelininiz ye, karo kere. Bularını dar hal hazır şifakını gördüşümüz kere. Kesel kelin hiç kimge gerekemez o hala başa doğru mu? Şimdi kelininiz bizim şifahanamızda 5-6 gün davalansınlar. Kereli muhalacalarını alsınlar. Uzlarına gelsin. Lekin eğer davalanmasalar tukkallarından ki oğlinizin topgen hamma pulları doğru dermonge getirdi. Şu uzungem renkleri sal yapmıyor oturdu. Davana ne kalsınla? Yaşayın halacan. Ana iyiydi o sizge geldiniz. Hazır ben sizge doğru darmalarını yazıp veremem. Bu kağızını kabul bölümüge alıp varsanız hemşireler yollama verişedi. Ana ondan ki kelinizde beyan olarak yapmasanız. Geliştik mi? Yaşı. Mana marhamat. Xo'p. Mayli. Qo'yilman sizga doktor. Qaynanamni qanday qilib ko'ndir deysa, ular meni hech qachon yotib davolanishimga ruxsat bermasdilar. Xijolat bo'lmang, Saodatxon. Men bunaqangi qaynanalarni kunda ko'raman. Kelini bilan yetaklashib har kuni kelishadi. Ularning fe'l-atvori menga yod bo'lib ketgan. Qaysi gap ularga yoqadi, qaysi gapni gapirsam tutaqib ketishlarini ham bilaman. Men o'zim ko'ndira olmagan bo'lardim, doktor. Sizning qaynonangiz aytdimi? Yaxshi gap gadosi ekan. 10 ta ishni do'ndirmang. 10 ta kulib boqing. Yaxshi gap gapiring. Faqat kulib yursangiz bas. Xudo xolasa, asta sekin qaynonangiz ham aytgan gaplaringizga ko'p deydigan bo'ladilar. Qaynonangizning jahllari tez,
Ama tez de yorup tez de uçadı gelme. Koyul kalış mümkün. Hakiki psikolog ekansız ha doktor. En mühimi, korning gizligi bolanı dünyaya keltirip olay. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa mana aytdi deysiz. Qaynonangiz ham, eringiz ham, hammasi yo'lga tushib ketadi. Eng muhimi bolani asrang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Kelishdingmi? Xo'p, siz aytganingizdek qilamiz, doktor. Yaxshi. Mana qo'l qo'yib, mana pechat ham bosib berishdi. Juda yaxshi bo'pti-da. Ana, bu boshqa gap. Sizga ham ruxsat. Boravering. Lekin keliningizga sizga qaynona buyurgan ekan-da. Judayam ajoyibsiz-da, xolajon. Voy, aylanib ketay, doktor. Voy, kelinim emas, qizim deganman, aylanib ketay. Boravering, ruxsat. Rahmat. Yuroq qoling, o'rganay. Bola qolmaysan endi. 5 daqiqada chiqsang chiqding. Bo'lmasa uyga o'zing ketasan. Ishga kechikkanman axir. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshimisiz? Keldingmi? Namuncha imillamasang. Charchamay yuribsizmi? Yaxshi. Rang ro'ying ancha o'zingga kelib qopti. Uyga borganda tuzuqroq ovqat qilgin. Xo'p. Bolalarni cho'miltirgan undan keyin. Kiriga qarab bo'lmaydigan bo'lib ketgan. Bo'shashma, bo'shashma. Ha, aytgancha. Kun isib ketyapti deb otam birikta ko'cha topib kelibdilar. Ushalarni hovliga o'tkazib yuborishga yordamlashgan. Onamga og'irlik qilmasin. Axir menga chaqib qilish mumkin emas. Ayol kishining joni 40 ta bo'ladi deb eshitganman. Undan keyin qorningdagi ham qiz ekan. Baloy ham urmaydi. Bu nima deganingiz dadasi? Axir bolam 6 oylik bo'lib qolay deyapti-ku. So'zlaringizni qaytarib oling, iltimos qaytarib oling. Men aytadiganimni aytdim. Gapiradigan har bir gapim ushaladigan bo'lganida hozir boyib ketgan bo'lardim. Ey, buncha ham irimchisan ha? Bu irim emas. Shifoxonada yotganingda qulog'im bir ham tinchigandi. Yana didoyingni boshladingmi? Shu norozi basharangni ko'rsam asablarim buzilib ketadigan bo'lgan. Ko'p gapirma. Chakagingni o'chir. Hay, olchani ustiga chiqma. Bolani ko'tarma, yiqitib yuborasan. Inkash punt ekan. Voy, yaxshi turibsiz. Voy. Keldinglar. Assalomu alaykum, ajon. Kelin bolam, yaxshi keldingizmi? Yashanamanmisiz? Ha? Yaxshi o'tiribsiz. Bu oyoqlarni uzating, maza qilib dam olib keldingizmi? Voy, mana keldingiz, olib keldim. Ha. Men ishlarim juda ham ko'p, ishga borishim kerak. Mani bolam, yaxshi o'tiribsiz. Shundan qolmang. Yaxshimisiz, ajon. Bolalarim qiynab qo'ymadimi sizni? Voy, bu shunchakalar hamma yog'ini atakasini chiqar. Endi o'z amalini yig'ishtirasiz. Xo'p bo'lar. Assalomu alaykum. Farishtalarim, o'zim, qizlarim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy, meni kenja toyim, meni asal qizim, meni oppog'im, meni. Jonim, meni qizim, oppog'im. Mana shuni qazanda kelin kelishdi. Voy, assalomu alaykum, ajon. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimisiz, tuzukmisiz?
Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, Alloh kechirsin. Hay kelin poshsha. Mana o narsalaringizni ichkariga olib kirib joylashtiringda ovqat harakatini qiling. Nima balo? Qaynayini ovqat bilan ko'targanmi ularni? Eshikdan kirishim bilan ovqat deyishadi-ya. Jonimga tegib ketdi bu ochapatlar. Xo'p bo'ladi oyijon. Hozir ovqatga unnayman. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Ey, va alaykum assalom qizim. Yaxshi, rahmat. O'zing ham yaxshi yuribsanmi qizim? Uyga kelib oldingmi? Ha, yaxshiman oyijon. Kelib oldim, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Kinayim tuzukmilar? Qizim, o'zim-ku yaxshimanda. Kinayang ozgina noto'g'ri ish qilib qo'ydi. Homilani tushiradigan dori ichib qo'yibdi. Voy. Nima? Qachon? Nimalar deyapsiz, ona? Kecha kechqurun gaplashayotganimda hech gap yo'q edi-ku. Akanga jahl qilib mana shunaqa dori chivaribdi. Ahmoq qiz. Ha, u dori qayerda turgan ekan, oyi? Qayerda bo'lardi? Dorixonadan olganda. Yo'g'e, shunday dorilarni ham dorixonada sotishar ekanmi? O'zim ham hayronman. Bu dori faqat homila tushiradigan emas, bu boshqa maqsadlarda ham foydalaniladigan dori ekan. O'shaning uchun sotuvda bor ekanda, qizim. Hozir ahvollari yaxshimi? Shifokorlar homila kichikligi uchun muammo kamroq bo'ldi dedi-yu, lekin chamamda qon ko'p ketib qolganga o'xshaydi. Hozir mana jonlantirish bo'limiga olishibdi. Juda yomon ish bo'libdi ona. Akam o'zi nima degan ekanlar? Shunchalik alamidan dori ichmasa. Voy, nima ham derdi? Puldi janjaldi. Puldi orqasidan janjal qilgan. Bir o'rtog'i yangi rusumli telefon olgan ekan. Endi bu kinayang ham o'shanaqa telefon ishlatish kerak ekan. O'sha telefonni olib berasiz deb janjal chiqaribdi. Kamiga nima emish? Meni sevmay qo'ygansiz. Boshqa xotin topa olgansiz debdi. Qizim, tinch totuv oilada sog'lom farzandlar o'sadi. Hey, boy dugonlarning hayotiga havas qilibdi-da kinayim. Shunaqa bo'lgan shekilli. Ay, kelin. Oyijon meni chaqirishyapti, keyin gaplashamiz, xo'pmi? Mayli qizim, o'zingni ehtiyot qilgin. Ha, deb o'zingni o'qqa cho'qqa uravermagin. Bo'pti qizim, salomat bo'lgin. Ay. Ay qizim. Shu fiyadalar uyida qiynalib, rangi chiqmay ketadi shekilli. Mayli, Alloh o'zing sabr bergin qizimga ham. Qachon qarama shu ahvol.
Erta kelsan ham, kech kelsan ham. Yo mudira o'tirgan bo'ladi. Yo uxla o'tirgan bo'ladi. Assalomu alaykum, dadasi keldingizmi? Osh qilgandim, suza beraymi? Senin kelayotgan xitga chida bo'lmaydi. Ey baraka top ko'r. Shifoxonadan kelgandan keyin sal mino o'zingga qarab yuvin olsang bo'lmaydi, ha? Ulgurganim yo'q dadasi. Uyga kelib, ovqatga unadim. Keyin uydagilarga tomorqada yordam berdim. Men tushunmayman. Boshqa xotinlar nima qilarkan? Uyda kuni bo'yi televizor ko'rib, yalloq qilib o'tiradimi? Yo'q. Hem iş kıladı, kir yuvadı, avukat pişiradı. Lekin keçik peydi. Ercan var işten ki gendi ki. Uzuge sal ora verip kutu aladı. Çarçak kaldım dedesi. Marcan anı uklatıp kozum ılınıp kaldım. Nenge hamam sanıymaz, homilador bozam. Ama ben seni tutkundu gelmedim. Ha? Uzun ki oğul doğamandım şaşkı. Sizga o'g'il tug'ib bersam xursand qilaman deb o'ylagandim. Sizni baxtli ko'rmoqchiman. O'g'il tug'ib berarmiding? Ha? Qo'ysang-chi. Sen shuni ham eplolmaysan. Rostini aytsam, sendan o'g'il ham kutayotganim yo'q. Bilaman, mendan ko'ngliz qolib bo'lgan. Sizga bollarim ham, men ham kerakmas ekanmiz. E bollarni tiqishtirma. Xullas, sen bilan tortish niyatim yo'q. Ovqatingni olib kel. Yeyman, uxlayman, charchaganman. Ovqat yo'q sizga. E, tushunmadim. Tiling chiqib qoptimi? Gaplaringiz bilan itdek qilib yana ovqat olib keldingizmi? Axir, men ham ayolman. Shirin so'zingizga, mehringizga zorman. Hech bo'lmasa aldab bo'lsa ham bu ishlarni qilmaysiz. Avval sen o'zgar. Kim men o'zgarganimni ko'rasan? Yoningizda u bor ekan. Bari befoydaligini bilaman. Bilsang bo'pti. Undan ham yaxshi. Labbay dadajon. Bolalar uxlashdimi? Ha, bolalar uxlashyapti. Ha, yaxshi. Unday bo'lsa, bu yurlar tagida o'tgan kiy o'sib ketibdi. Men qurolni chatlab qo'yganman. Yaxshilab yurib ko'rsak. Ha, aytganda qurog'im daraxtda ilol o'tiribdi. Bor. Meni qullikka uzatgan ekansiz-da, ona. Qaysi gunohlarim uchun bunday beshafqat taqdirda yashayapman? Ayting, ona, bu qiyinchiliklarga kim uchun chidayapman? Ayting, erim uchun deyishga tilim bormayapti. Men Rustam akaga ham kerak emasman. Bolalarim, yolg'iz topganlarim bolalarimdir. To'yib ketdim, hammasidan to'ydim. Ay, dadasi, yodingizdami? Menam shunaqa homilador paytimda enangiz meni rosa dalada ishlatardilar. Unutib o'limman onasi. Endi dalada ishlatardilar. O'shanda bilasmi? Nonam yopardik, suv ham tashirdik, dalani ishlariga ham ulgurardik. Endi o'ylab qarasam, o'shancha kuch-quvvatni qayerdan olgan ekanman? Onasi, bola chaqam deydigan ayol suv kelsa simirib, tosh kelsa kemirar ekanda. Mana sana, yaxshi yashash uchun, bola chaqa uchun chidagansan-da.
Ha, kelin tişli mi? Oy, bilmesem de can ne gedir, başım aylanıp git yaptı. Ha, şunu dedin. Ha, onda bu su uyge kırıp damala kalın. Hay, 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 hay. Hep enge karayın, bana bu işi aldın, yakınlap koysun, bolalar uklagende. Ha, uykudan uygan gelmekken bu zümreşeler, onası buna bak bana var, tuprakta düşerdi. Ha, biliyen yine ki. Evet, tuzuyurak paypa versen bu miydi mi? Yırtılı yatıp diyor. Oy, adası, ben bu paypa ona ahlatke taşıp yuvar geldim. Marjona oynayan bu sekerekte. Bol başkasını haber. Ben sizge yenge paypaları taklap koyudum. Çin olsun. Şoşkanıydı. Bana adası. Yakşıyam şu balalar bu. Bakın iyi, tayyor. Bollaga qaragin. Lalla emasdan. Alo. A. Yarım soatlarda oldingda bo'laman. Yo, qorasini emas. Qizilnikiga. Xo'p, yaxshi. To'xtang. Benim cevabımını verip gittim, ben gittim. Şirin'e kılıp aşkı koydun, ben keçirak kaytama. Adası, toktayın derim sizge. Can. Kechiras. Assalomu alaykum. Huquqshunos Abror Mahmudovning uylari shu mahallada emasmi? Adashmadik, nish qilib? Yo'q, to'g'ri keldingiz. Muyulishdagi yangi 2 qavatli imorat ularniki. Ha, shu mahallada? Voy. Sog'dat? Sog'misan? Voy, Nazira, o'zingmisan? Voy. Seni ham ko'radigan kun bor ekan-ku. Nazira, bu yerlarda nima qilib yuribsan? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Voy, homiladormisan? Ha. Voy, buncha yaxshi. Oxirgi marta ko'rganimda kichkina qizcham bor edi. Nechta bo'ldi bolada? Bu 4-inchisi. Bu ham qiz. Voy, nima qipti? Qiz bo'lsa, qanchalik baxtlisan qaragan. Qaraganingda qo'lingdan ishlaringni olishadi. Bu yaxshi-ku. Voy, Nazira, seni ko'rganimdan juda-juda xursandman. O'zing yaxshimisan? Tinchlikmi? Bu yerlarda nima qilib yuribsan? Ha, nasib qilsa senga qo'shni bo'lamiz shekilli. Uylamoqchimiz. Ha, Abror aka uyni sotuvga qo'yganlaridan bexabar ekanman. Bu yerda yashab Abror aka uylarni sotishni ham bilmayman. Ha, sen dunyo bexabar yuraverasan dedi Gonajon. Voy, bu yerda nima qilib turibmiz? Yuringlar ichkariga kiraylik. Kim yo'q, yo'q, boshqa safar biz bora qolaylik. Undan ko'ra sen telefon nomeringni ber. Juda yo'q bo'lib ketding. Sinfdoshlar bilan ora-sorada yig'ilib turamiz, yo'qsa. Loqal telefonda xabarlashib turaylik. Voy, yaqinda qo'shni bo'lamiz. Telefonni nima keragi bor, Nazira? Shundoq ham ko'rishib gaplashaveramiz. Ha, ahvoling hali ham o'shami deyman-da. Ha. Mayli, qo'y. Biz bora qolaylik. Keyin yana gaplashamiz, Bafirja, xo'p?
Mayli dugonajon, o'zingni ehtiyot qil, xo'p. Hali tez-tez ko'rishamiz, qo'shni bo'valaylik, xo'p? Mayli o'rtoqjon, yaxshi borgan. Mayli, yaxshi boring. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Bo'pti, o'zingni ehtiyot qil. Voy, yaxshi bo'ldi. Sinfdoshimni ko'rib qolganim, qarang, bitta mahalla. Bo'ldi, yetaring, shuncha kutganim. Qachon olib ketasiz? Maftun. Jonim. Yap yangi remont bilan 2 xonali kvartira olib berib qo'yibman. A mazza qilib bir o'zing yashasang-chi, tinchgina. Ha? Menga xonadon emas, hovli kerak. Mehribonim. Xo'p, mayli. Sen aytgandek ham hovliga obordim deylik. Xo'p. Ota-onamga nima deb tushuntiraman? Seni nima deb, kim deb tanishtiraman? Menga pahlavon Mahmud deb o'g'il tug'ib beradigan kelin olib keldim deysiz. Maftun. Tushunmam, muammomi. Ha, muammo. Qo'y sen chunaqa gaplaringni. Hozir hazilning vaqti emas. Men hazillashayotganim yo'q, sultonim. Maftun. Sen bir gapni tushungin. Sen bizni hovlini iplomaysan. Katta hovli. Pishir, kuydir. Qozon o'choq, ichki uloq, ovqat tayyorlash, undan tashqari haligi tomorqamiz katta. Bu ishlarni qo'y, bu ishlarni iplomaysan. To'g'ri. Men qila olmayman ham. Lekin yordamchi olib berasiz. Yo'q-e. O, siz nima qilasiz? Men faqat sizning xizmatingizda bo'laman. Sana deb ota-onamdan bir qop gapga qolish niyatim yo'q. Shunday. Ha unda. Saodat ham qolaversin. Mana, menga ko'makchi bo'ladi. Bo'ldi. Gapni tugatgin. Ishingga yetib kelganingga ham ancha bo'lib qoldi. Qani tushqani? Men ham bugun majlislarim ko'p. Xo'p. Xafa bo'lmay ketaylik. Keyin to'g'ri uyga. Qani davo. Xafa emasmisiz? Keyin gaplashamiz qolgan. Ishdan chiqib to'g'ri uyga. Xo'p bo'ladi, sultonim. Bo'pti qizim. Ko'rishamiz, sog' bo'l. Ha. Saodatxon? Saodatxon. Labay oyijon. Bir minutga qarab o'ring. Hozir, hozir oyijon. Labay oyijon. Xo'p, qaynisingiz Dinozaxonni qaynatasi qo'y so'ygan ekan. O'shanga qizimga kalla pochalarni tozalab, yaxshilab hasb qilib bersangiz deb buyurishibdi. Endi o'zingizga ma'lum. Qizim yaqindagina homilador bo'ldi. Bolasi hali kichkina. Endi cho'kka tushib o'tirib olib, bu kalla pochani tozalashga qurbi yetarmikin deb o'ylab qoldim de. O'shanga ikkalamiz shu kalla pochani o'zimiz tozalab yaxshi hasb qilib bir tog'ora quda tomonga oborsak, nima deysiz, a? Qizingiz singari men ham homiladorman, oyijon. Voy, jahlingiz chiqyaptimi, nima balo? Ha, yo'q, oyijon, nega unday deyapsiz? Unda hasb tayyorlash uchun men do'konga chiqib guruch olib kelay, xo'pmi? Aha, bu boshqa gap. Xo'p, unda men bora qolay. Ha, mayli, chiqib kela qoling. Xo'p, ajon. O'zicha xayolida go'yo. Mana bu miyachasida o'ylaganga o'xshaydi. Men ham homiladorman-ku deb o'yladi shekilli. Ha. Homiladorligini shundoq ham bilib turibman. Bilaman, sen homiladorsan. Lekin sen meni kelinimsan.
O ise kızım. İyi. Senin mi yakışmışsınız? Assalamu alaikum Karim aka. Yakışmışsınız? Aleyküm assalam. Yakışı oturtsunlarmı? Rahmet, yakışı. Yakışı yürüptüm. Huda kalası yakın küllerde silahla koşunup olamaz şekilde. Ay, kursanman, kursanman. Ahir, ola degen bol deyiz mi oyunu? Ha, uy bizge makul. Huda kalası nasip etse uyunu satıp olamaz. Huda kalası. Fakat uyda yaşavçılar ruhatı da haricge getirip dam dereksiz yok olup getirip kezi bari iken. Aytışlarıca umuman uy yigit bilen alakası yokymış. Qaynonam Abror akaning ukalari haqida ko'p gapirardilar. So'ramoqchi bo'lganim, bular anchadan beri ko'rinishmaydimi? Oilasi tinchmidi? Sotib olsak, ertaga ro'yxatga kirishimiz muammo bo'lmasmikan deb turgandik. Ammo ularni yaqin qarindoshlari bilan bordi-keldi yo'q ekanligini eshitganman. Ha, o'sha sababdan uyni sotayotgan bo'lsalar kerakdi. Agar xohlasangiz, qaynatamdan hammasini bilib beraman. Juda yaxshi bo'lardi. Agar malol bo'lmasa, dugonangiz bilan bir qo'ng'iroqlashib ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi. Qaynatamdan so'rab surishtirib, hammasini Naziraga qo'ng'iroq qilib aytib beraman, xo'pmi? Juda yaxshi bo'lardi. Hal meni xotinimga gap otib, ko'z suzib, yana qo'ng'iroq qilaman dedim. Shilqim. Men hozirni ko'rsatib qo'yaman. Ey menga qara. Rustam aka, Rustam aka, nima qilganingiz? Nima qilganing bu? Men senga ko'rsatib qo'yaman, birodar, oxiriga qanaqa gap otish kerakligini. Rustam aka. Aka. Ey, dugonangni turmush o'rtog'i bo'lsa. Begona erkak bilan ko'chada valaqlashib o'tirish kerak deganimi? Aka, men bor uzr. Tushunmovchilik bo'pti. Qo'shningiz Abror akaning uyiga xaridor bo'lib kelgandik. Bittikda narsani tushunmagandim, o'shani so'ray deb to'xtagan joyim edi aka. Menga desa, yarim mahallani sotib olmaysanmi? Nima ishim bor? Rustam aka, o'zingizni bosing. Men bor uzr, kechiring aka. Sodat, ma'zur tutasan, kechiringlar iltimos. Uzr aka, uzr. Bor, bor, yo'lingdan qolma. Ming bor uzr. Ming bor uzr. Yur. Yur uyga. Men do'konga kirib kelmoqchi edim. Hech qayerga bormaysan, uyga yur dedim. Ko'nglim muz kabi sovib bo'lgan deb o'ylagan ekanman. Mana shu o'ziga qaramay yuradigan, hamisha boshidagi ro'moli qiyshayibroq turadigan, belidan fartuk tushmaydigan, bolalaridan boshqa hech kimni qattiq yaxshi ko'rmaydigan Saodatda hali ham ko'nglim bor ekan. Taajjub taman o'zimam. Yuzimga tarsaki solgandek holatdan gangib qoldim. Bu hoynahoy hayot tarsakisi bo'lsa kerak. Saodatni shu qadar qattiq rashk qilibmanki, musht siqqan kaftlarim ham qon talash bo'lib ketibdi. Ammo sezmabman buni. Tentakkina. O'ziga qarab, maftunaga o'xshab oro berishni ham bilmaydi-ya. Faqat onamdan gap eshitgan. Balki hammasiga o'zim sababchidirman. Boshimda ko'tarib mehr bersam onam ham o'zgararmidi? Ha. Buni albatta sinab ko'rishim kerak.
meni shu o'tirishda yib qo'yay deyapti-ya. Qilgan ishimdan juda-juda jahllari chiqqan ko'rinadi. O'zi shunda ham meni sevmay qo'ygandilar. Endi ko'ngillari butkul uzilganga o'xshaydi. Endi men ham, qornimdagi bolam ham ularga kerak emas. Nazira, do'kon, menga yordaming kerak. Meni bu holatdan qutqar, iltimos seni. Bilasan, Nazira, erimni jahli tez. Ular hozir yonib yuribdi. Unga meni ham bolamni ham keragi yo'q. Garchi qiz tug'yapsan deb yuzingga so'myapman-ku degan gaplar menga samimiy tuyulmayapti. Jon, sen izini yib qo'yibsan. Aboling 1-2 oy emas, kap katta bo'lib qolgan bo'lsa, yurakcha surayotgan bo'lsa, o'zing o'ylagin, Nazira. Axir qaysi erkak o'g'il farzand ko'rishni istamaydi? Uzma-uzdek menga jahl qilib, ana maftunani topib olgan. Yonimda bemalol. Men yonida yo'qday gaplashib o'tiribdi. Ko'ylim chin-chin bo'lib sinib ketdi. Nazira, yerdan yig'ib olishga matorim yo'q. Qalbsiz yuribman. Xorlangandekman, Nazira. Nazira, iltimos, aytgan dorimni topib kel. Dorixonada bor ekan, kenayimdan so'radim. Hech qachon bu dorilarni senga men olib kelmayman. Nimasan? Farzandingni qotil qilmoqchimisan meni? Unda nima qilay? Maslahat ber. Bolangni tug'ib ber. Men boq olaman. 7 yildan bir farzandga zorman. Sen yog'ini o'ylama. Isonoma tug'ib bersang bo'ldi. O'zim qarayman seni farzanding. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Rustam aka. Menga aytadigan juda muhim gapingiz bor ekan. Maftun bilasan. Nima deyishgan hayronman. Kasal ekanman. Nima? Men o'ladigan kasal ekanman, Maftun. Voy. Bu nima deganingiz? Kecha o'zimni tekshirtirganim borgandim. Senga ham yuqmaganmikin deb ming hadik bilan shuning uchun seni tezroq chaqirtirgandim. Nima? Nimalar deyapsiz? Nimalar deyapsiz, Rustam aka? Bilmayman. Allohga yoqmagan, Allohga xush kelmagan ishlarim ko'p ekanmi? Qanday qilib axir? Xudoyim. Menga bergan jazosi bo'lsa kerak bu. Senga maslahatim, Maftun. Tezroq iloj boricha o'zingni shifokorga tekshirtir. Tushundingan gapim. Bundan keyin ko'rishmaganimiz ma'qul. O'zingni ehtiyot qil. Qolaversa, endi meni unut. O'zingni ehtiyot qil. Bu ishni oxiri baribir yaxshilik bilan tugamasligini bilgandik. Lekin bunga ko'z yumdik. Hammasiga o'zingiz aybdorsiz. Boshimni aylantirgan o'zingiz. Gaplarimga quloq sol, Maftun. Bu hazil emas. Men kecha javoblarni oldim shifokordan. Tushunyapsanmi? Tasavvur qilyapsanmi? Men yaqinda o'laman. O'ladigan og'ir kasallikka duchor bo'lma, Maftun. Boring-e.
Hafsalam pir bo'ldi sizdan. Alo. İş verdi dost. Ey, endi oldimga yaqin yo'lamasligi aniq. O'zi ham chi ko'zlari qatta-qatta bo'lib ola-kula bo'lib ketganini ko'rsang edi. Ey, qoya, senga qoya qoldi. Har bir tajribang bor-da, ha. Rahmat senga. Sog' bo'l. Sog'. Ko'rishamiz. Alo, onajon, pullarimiz o'xshamadi. Yo, ham qo'ldan ketdi. Bo'ldi. Uyga borib tushuntiraman sizga. Endi boshqasini toping. Xo'p. Nima xudo urib, senga yo'liqqan ekanman-a. Endi tahlillarni topshirib, boshimni og'ritib yurar ekanman. Vaqtim ketsa ham, menga yuqmagan bo'lsa bu. Hozir kelsalar, albatta aytaman. Bolani Naziraga beraman. Ahd qildim. Qo'rqmasdan aytaman, ko'zlariga tik qarab aytaman. Urusalar ham, baqirsalar ham, baribir aytaman. Qo'rqmayman ulardan. Agar haydab yuborsalar, ketaman. Bu bursa, yedim deyapti doktor. Saodat! Saodat. Oy, Saodat qayerda? Saodat qayerda bo'ladi? Uyda, uyda bo'lmay qoldi, bo'ladi. Saodat. Chiq bu yerga. Tinchlikmi? Assalomu alaykum, nasib yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Gulim. Bu gul senga. Doim mana shu atirguldek ko'zimni quvnatib yurdi. Menga mi? Ha. Senga onasi. Ola qola. Ha ya. Qizlarimga bu narsalar oldim. Ay, nima olding? Onajon. Uchta qizim tug'ildi. Shu paytgacha ota bo'lib ularga tilla zirak olib bera olmadim. Bu narsani menga na siz islatdingiz. Na otam. Saodatku qo'rqqanidan hech narsa deya olmadi. Qaynonang olib beradi? Xavotir qilma. Oyijon. Axir bolalar meniki-ku. Uchta qizimga ham o'zim olib beraman. Onasi. Mana qizlarimga hammasiga tilla zirak oldim. Tushunma, o'ngimma. O'ngingiz, xonim. O'ngingiz. Quyosh qayerdan chiqdi, bola? O'ylab qarasam, shu paytgacha qizlarimga ota mehrini bermagan ekanman hozir. Meni urushib, qo'yib qo'yadigan odam ham topilmadi. Saodat. Bolalarni keyintir. Hoziroq hayvonot bog'iga boramiz. Sizlarni bir aylantirib kelaman. Xo'p bo'ladi, ajoniz. Xo'p bo'ladi. Ammo oldin tilla ziraklarni qizlarimizga taqib qo'yaylik. Mayli. Mayli, onasi ixtiyoriy. Juda yaxshi bo'lardi. Qizlarim, qani, qaranglar. Denizlarga chiroyli tilla zirak olib keldim. Qani, ko'raylik-chi. Ona qizim. Chiroyli. Chiroyli kelib qolgan qaring. Thank you.
Ana onası, kızlarımızı kiyindir. Hayvanat bağıga. Bir aylantırıp kelesizlar. Hayvanat bağıga baramiz. Bula qalaylik. Hayvanat bağıga bararkansizlar. Baraka. Asallarim bo'lsin. Xotin changa jon kirdi ya. Kelinimga deying, oyijon. Sizdan iltimos. Shu saodatga o'z qizingizga qanday munosabatda bo'lsangiz, xuddi shunday qarang. Agar mana zarracha hurmatim bo'lsa, unga yaxshi muomalada bo'ling, oyi. Ha, rahmat. Thank you.